Ukshining taqvolari haqida gapirar ekanmiz, Alloh taolaning ushbu oyatini eslamaslikning iloji yo'q. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innama yakhshallohu min ibadihil ulama. Innalloha azizun g'afur. Sadaqallohul azim. Bandalari orasida Allohdan ulamolarigina qo'rqarlar. Haqiqatan Alloh qudratli va mag'firatli zotdir. Qancha dinni chuqur o'rgansangiz, shunchalik sinasiz, kamtar bo'lasiz. Aslida kibrlik kimda bo'ladi? Kam o'qiganda bo'ladi. Chunki to'rtta narsani o'rganib men olimman deydi-da. Aslida qancha chuqur o'rganar ekan, hech kim masligini biladi. Nimadan yaraldi, nima bo'lib yashaydi va o'lgandan keyin nima holatini chuqur o'rgangan inson hayotda siniq bo'ladi. Kibr Allohga xos. Shuning uchun Alloh taolo aytayaptiki, Alloh taolodan ulamolari, ya'ni bilganlari, ilmlilarigina qo'rqadi deb Qur'onda bayon qildi. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh shariat qaytargan narsadan qochar edilar. O'ta ehtiyotkor, o'ta aqlli, sukuti ko'p, doim tafakkurda bo'lgan inson. Bugun hayotda shunaqa insonlarni ko'ramiz. Kam gap bo'ladi. Lekin o'zi olim, lekin kam gap bo'ladi. Nima uchun? Nojo'ya va noto'g'ri gapni gapirmasligi uchun. Gapirsa ham manfaatli gapiradi, foydali gapiradi. O'sha insonlar rohatlanadigan, maza qiladigan, tatiydigan so'zni gapiradi. Bo'lmasa gapirmaydi. Nima uchun? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida qulil xoyra aviskut. Gapirsang yaxshi gapni gapir, bo'lmasa jim o'tir dedilar. Bizchi bugun biz vaqtni o'tkazish uchun gapiryapmiz. Choyxonalarda, ko'chalarda, karta o'ynab, narda o'ynab vaqtni nimadir bilan o'tkazishimiz kerak, nafaqadaman degan insonlarga aslida achinishimiz kerak. Nega? Mana shu til birovni g'ibat qilishi ham mumkin. Mana shu til Allohni zikr ham qilishi mumkin. Ulamolar hayotda ana shunday kam gap inson bo'lganlar. Gapirsalar ham faqat yaxshi gapni gapirganlar.